Devletimiz rahbarı tomonidan quyoş panellerini samarali joriy etiş bo'yicha mas'uliyat, katta mas'uliyat, ilmiy asoslangan ishlarni amalga oshirish vazifasi biz olimlar zimmasida bo'lishi kerak. Ha, bugun nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning ko'plab mamlakatlari qiziqish bildirib, amaliyotga tatbiq etayotgan muqobil energiya manbalari tobora takomillashsa, takomillashib ijtimoiy hayotimizga kirib kelyaptiki, bu aholi vakillarining barqaror energiya mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash uchun xizmat qiladi. O'zbekistonda ham davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan quyoshdan energiya olib ishlaydigan quyosh panellarini tatbiq etish jarayonlari boshlangan, bilasiz. Mamlakatimizning barcha hududlarida korxona va tashkilotlar, davlat muassasalari, umumiy o'rta ta'lim maktablari, hattoki aholi vakillarining xonadonigacha quyosh panellaridan foydalanish ommalashdi. Oliy ta'lim dargohlarida ham mazkur imkoniyatlardan foydalanish ko'lami ortdi. Ayni paytda biz Qarshi muhandislik iqtisodiyot institutidamiz. Bu yerda sanoat texnologiyasi, ishlab chiqarish, muhandislik va energetika fakultetida malakali mutaxassislar tayyorlanadi va 15 mingdan ortiq talabalar tahsil olishadi. Xo'sh, mazkur institutda olib borilayotgan quyosh energiya dan foydalanish ko'lamini oshirish borasidagi islohotlar qay ko'rinishda namoyon bo'lyapti? G'ulom Uzoqov, texnika fanlari doktori va professor hisoblanib, ayni vaqtda Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektori sifatida faoliyat yuritadi. Shogirdlari orasida olimlar, yetakchi tadqiqotchilar yetishib chiqqan. Uzoq yillik tajribaga ega mutaxassisning so'zlariga qaraganda, davlat rahbarining muqobil energiya manbalarini joriy etish borasidagi tashabbusi avvalo 35 milliondan ortiq aholisi bor vatanimizning, undagi yurtdoshlarimizning barqaror energiya issiqlik manbalaridan bahramand bo'lib yashashlari yo'lida qo'yilgan ezgu harakatlarning boshi. Bosqichma-bosqich hayotga tatbiq etilayotgan quyosh panellarini o'rnatish borasidagi islohotlar esa mazkur ta'lim dargohida ham bo'y ko'rsatmoqda. G'ulom Norboyevich, mana bugun Qarshi muhandislik iqtisodiyot institutini aynan talabalar, o'qituvchilar, energetika fakulteti o'zining ilmiy tadqiqotlarini olib boradigan poligonida turibmiz-da. Quyosh energiyasi bilan bog'liq bo'lgan qanday bir ilmiy ishlar bugun aynan mana shu oliy ta'lim muassasasida olib borilyapti? Institutda 586 kilovatt quvvatga ega bo'lgan quyosh panellari o'rnatildi. Qurilmalarni qo'llanilishi oqibatida yiliga institutda elektr energiya iste'moli uchun to'lanadigan 600 million so'mdan ko'p mablag' tejab qolinadi. Poligonda olib borgan eksperimental tadqiqotlarimiz natijalari shuni ko'rsatadiki, Qarshi shahri sharoitida bir yilda 1 metr kvadrat yer sathiga 2000-2100 kilovatt-soat quyosh issiqlik energiyasi tushadi. Agarda biz mana shu quyosh panellarini foydalanish koeffitsiyenti 10-15% ega bo'lgan panellarni o'rnatsak, bir yilda Qarshi shahri sharoitida 210-250 kilovatt-soat elektr energiya 1 metr kvadrat yuzadan olish imkoniyati mavjud. Quyosh panellarini o'rnatmasdan oldin davlatdan olinadigan elektr energiyaga 600 million so'mdan ortiq mablag'ni biz sarf qilganmiz. Natijada quyosh panellari hisobidan ana shu mablag' bir yilda tejab qolinishiga erishiladi. Shundan institutning bosh binosiga 149 kilovatt, iqtisodiyot fakulteti binosiga 60 kilovatt, geologiya va konchilik fakulteti tom qismiga 110 kilovatt, muhandis texnika fakulteti joylashgan binoga 130 kilovatt, birinchi hamda ikkinchi talabalar turar joyi binolariga 20 hamda 30 kilovattdan, energetika fakulteti hududiga esa 29 kilovatt. Shuningdek, neft va gaz fakulteti qad rostlagan binoning tom qismiga 58 kilovatt quvvatga ega bo'lgan quyosh panellari o'rnatilgan. Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti o'zining tarkibida energetika fakultetini ham mujassam etganda, bu yerda ham olimlar o'zlarining tadqiqotlari ustida ishlayapti. Muqobil energiya manbalaridan foydalanish bo'yicha qanday bir ilmiy tadqiqotlar, islohotlar, yangiliklarga qo'l urilyapti? Qarshi muhandislik iqtisodiyot institutida energetika fakulteti tarkibida muqobil energiya manbalari kafedrasi tashkil etilgan. Ana shu kafedrada muqobil energiya manbalari ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlar, muqobil energiya manbalari ta'lim yo'nalishi shamol va quyosh energetikasi mutaxassisligiga yo'naltirilgan magistratura hamda qayta tiklanadigan energiya turlari asosidagi energiya qurilmalari ixtisosligi bo'yicha doktorantura faoliyat yuritadi. Ayniqsa ilmiy tadqiqotchilarimiz quyosh suv isitish qurilmalarini biomassa va organik chiqindilaridan qayta ishlash orqali gazsimon yoqilg'ini olish qurilmalari ustida ilmiy tadqiqot ishlarini olib borishmoqda. Muqobil energiya manbalari ta'lim yo'nalishi bo'yicha tahsil olayotgan bakalavrlar olgan nazariy bilimlarini poligonda bevosita qurilmalarni o'zida ko'rib, ishlatib, quyoshdan tushadigan radiatsiyaga bog'liq foydalanish koeffitsiyentini, samaradorligini aniqlab, amaliy bilimlarini oshirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Xullas, bir so'z bilan aytganda,
o'quv maqsadida ushbu poligon haqiqiy ochiq maydonda joylashgan laboratoriya vazifasini o'taydi. Energiya qurilmalari ixtisosligi bo'yicha bizda doktorantura bor. 10 dan ortiq tadqiqotchilarimiz ilmiy ishlarni olib borishadi. Bizning tadqiqotchilarimiz quyosh panellari, quyosh qurilmalarini Qashqadaryo iqlim sharoitida samaradorligini oshirish ustida bir qator ilmiy ishlar olib borilmoqda. Eron kompaniyasi bilan Belarus Milliy texnika universiteti bilan, Moskva energetika instituti olimlari bilan, USAID Amerika Qo'shma Shtatlarini qayta tiklanadigan energiya manbalari milliy laboratoriya olimlari bilan birgalikda quyosh panellarini qarshi shahri sharoitida samaradorligini oshirish va changdan tozalash qurilmalarini yaratish bo'yicha ilmiy izlanishlar olib bormoqdamiz. Professorning ta'kidlashicha, bugungi kunda institut poligonida elektr tarmoqlari tizimidan to'liq uzilgan holatda ishlaydigan ko'cha chiroqlari va bezaklarini takomillashtirish borasida ham muayyan ishlar olib borilyapti. Bu borada ilmiy izlanishlar, olimlarning ishlari tahlil qilinmoqda. Agar loyiha amalga oshsa, institut hovlisi, talabalar turar joylarini tunu kun faqat quyosh nuridan energiya olib ishlaydigan qurilmalar orqali yoritish mumkin bo'ladi. Ishlab chiqarishga, amaliyotga joriy etishga tayyor bo'lgan ishlanmalarimiz ham bor. Fermer xo'jaliklari uchun, klasterlar uchun, bog'dorchilik bilan shug'ullanadigan xususiy sektor uchun, tadbirkorlar uchun qishloq xo'jalik mahsulotlarini quritib saqlash, sovutishga mo'ljallangan to'liq quyosh energiyasida ishlaydigan mobil qurilmamiz bor. Shartnomalar asosida buyurtmachilarga sotishni boshlaganmiz. Loyihalarni bajarish davomida faqat tadqiqotlar emas, moddiy texnika bazani zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlangan laboratoriyani tashkil qilishga ham yo'naltirganmiz. Qo'limdagi optik pirometr masofadan turib turli konstruksiyaga ega bo'lgan sirtlarni haroratini aniqlab beradigan moslama. Masalan, mana hozir qaraydigan bo'lsak, quyosh panelini sirti temperaturasi 35 gradusni tashkil qilyapti. Qarshi shahri sharoitida soat 10 da. Orqa qismida 42.5-43 gradus tashkil qilyapti. Demak, 10 gradusgacha farq qiladi. Ana shu qizish natijasida samaradorlik ozgina pasayishi mumkin. Energetika fakultetida tashkil etilgan poligonda yashillikni ko'ryapmiz. Buning ham o'ziga mos bo'lgan sabablari bormi? Hududni, demak, obodonlashtirish masalasi birinchidan quyosh panellari haroratini qizib ketishini oldini oladi. Namlikni, haroratni pasayishini olib keladi. Toza havo bilan ta'minlaydi. Uchinchidan, dorivor o'simliklar ekilgan hatto quritish qurilmalarida biz eksperimentga foydalanamiz. Bundan tashqari, pirolis qurilmasida quritilgan 30%gacha quritilgan mahsulotlardan yoqilg'i olish masalalarini ko'rganmiz. Keling, shu o'rinda 100 metr kvadrat foydali maydonga ega bo'lgan poligon hududida joylashgan energiya tejamkorlik va muqobil energiya manbalari ilmiy tadqiqot laboratoriyasi xususida ham so'z yuritsak. 2020 yildan buyon faoliyat yuritib kelyapti. So'nggi rusumdagi qayd etilgan energiya manbalari asosidagi qurilmalar bilan ishlash uchun o'quv ilmiy laboratoriya jihozlari mavjud. Jarayonlarni tadqiqot qilish va ular bilan bevosita tajriba natijalarini tadqiqot ishlari olib borish uchun imkoniyatlar mavjud. Inspektor, testa, teplovizor, gaz analizator, hattoki o'sha muqobil energiya manbalari asosidagi biomassadan energiyasidan olingan yoqilg'ining yonish issiqligini aniqlash imkoniyatini beradigan kalorimetrik bomba qurilmasi ham bizda laboratoriyamizda mavjud. Bu qurilmalar hozir ilmiy tadqiqot yo'nalishida barcha sohalarda ham noyob qurilmalar sanaladi. Barcha issiqlik texnik jarayonlarni mana shu laboratoriyamizdagi jihozlar bilan bevosita talabalarimiz, yosh tadqiqotchilarimiz foydalanib kelishmoqda. Scopus tizimidagi xalqaro jurnallarda maqolalar chop etilmoqda. Kafedramizda faoliyat yuritayotgan yosh olimlarimiz va professor o'qituvchilarimiz tomonidan olib borilgan tadqiqot ishlari natijalari asosida 10 dan oshiq ilmiy ixtiro va foydali modellarga talabnomalar berildi va 6 ilmiy ixtiro va foydali modelga patent qo'lga kiritildi. Muqobil yoqilg'i olish qurilmalarini bunga misol qilib o'tishimiz mumkin. Anvar Rahmatov o'z bilimi, iqtidori va samarali izlanishlari natijasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga asosan Mart o'g'lon davlat mukofoti sohibiga aylangan yoshlardan. Hozirgi kunda institutning muqobil energiya manbalari mutaxassisligi bo'yicha magistratura bosqichida ta'lim oladi. U ham ustozlar bilan hamkorlikda muqobil energiya manbalari asosida ishlaydigan qurilmalar ustida ilmiy ish olib bormoqda. Shu o'rinda e'tiboringizni tasvirlarga qaratsak, tasavvur qiling, uyingizda 5 kishi yashaydi. Tasodifan chiroq o'chdi. Zulmat og'ushida qolish hammaga ham xush kelmasligi aniq. Agar uyingizda quyosh panellarini o'rnatgan bo'lsangiz-chi? Aha, sizning o'shangizda chiroq yonadi. Agar sizga o'xshab o'z xonadonida quyosh panellarini o'rnatganlar soni ko'paysa, deyarli chiroqsiz hududning o'zi bo'lmaydi.
Quyosh panellarini elektr tarmog'iga ulab ishlatsangiz, chiroq haqqining aksar qismi yoningizda qoladi. Anbar takomillashtirgan loyihadagi uy esa ko'chma mobil uy hisoblanadi. Talaba esa yanada takomillashtirdi. Taklif etayotgan mobil uyimizni boshqa asosiy uylardan farqi ikkita ilmiy yangiligi bo'lib, fotoelektr batareyasiga quyosh kollektori qo'shilgan bo'lib, mobil uyning to'liq avtonom energiya ta'minot tizimi ta'minlanadi. Markazlashgan energiya ta'minotidan uzoqda joylashgan energiya iste'molchilari baliqchilik, asalarchilik, ya'ni ko'chma faoliyat olib borayotgan ijtimoiy soha obyektlari uchun mo'ljallangan bo'lib, energiya samaradorligi va iqtisodiy samaradorligi ancha yuqori. Taqdimotini qilib ko'rdingizmi hech? Kimlargadir tavsiya etdingizmi? Albatta, biz yaqindagina o'tkazildi. Dasturiy mahsulotlar yarmarkasi bo'ldi. Unda faol ishtirok etdik. Bir qator shartnomalar ham tuzdik. Qancha shartnoma tuzdingiz aynan? Ikkita shartnoma tuzdik. Ikkita tuman bo'yicha, Nishon va Qarshi innovatsion hududlari bo'yicha va ularni amaliyotga joriy etish arafasidamiz. Hisob-kitoblarga keladigan bo'lsak, ushbu uyda 4 ta energiya iste'molchisi bor deb hisoblasak, o'rtacha 1.5-2 kilovatt quyosh fotobatareyasi o'rnatishimiz mumkin. 100 litrgacha sig'imli quyosh suv qizdirgichini o'rnatishimiz mumkin. Biogaz va pirolyz qurilmalari haqida gapiradigan bo'lsak, qattiq maishiy chiqindilar asosida tabiiy gazga bo'lgan ehtiyojni qondirish maqsadida biogaz qurilmasining issiqlik energiyasidan samarali foydalanishga olib keladi. Cho'l hududida istiqomat qilayotgan va mana shu ko'chma vagondan foydalanayotgan tadbirkor yoki soha vakili o'z o'rnida 3 ta energiya manbasiga ega bo'ladi. Kundalik ehtiyojlardan kelib chiqib chiqayotgan maishiy chiqindilardan ham samarali foydalanib yoqilg'i olishi mumkin. Albatta, shuning uchun ham ushbu mobil uyimizni avtonom energiya ta'minot tizimiga, ya'ni o'zini energiya ta'minot tizimi bilan ta'minlay oladigan mobil uy deb nomlaganmiz. Qanchaga tushadi tadbirkorga agar mana shu vagonni xarid qilmoqchi bo'lsa? Bu o'rtacha 150-160 million so'm atrofida chiqadi. Necha yil davomida foydalanishi mumkin tadbirkor? 20 yilgacha boradi. Ma'lumki, bugungi kunda chiqindilar muammosi butun dunyoda nafaqat insoniyatga, balki ekologik barqarorlikka ham global tahdid solmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, O'zbekistonda chiqindilarni qayta ishlash darajasi 40% ni tashkil etadi. Hozirda Qarshi muhandislik iqtisodiyot institutida faoliyat olib borayotgan Bobur Toshmatov chiqindilar muammosidan xalos bo'lishda yangi ishlanmaga qo'l urdi. 2019-yilda Scopus Award'ning Young Researcher of the Year yo'nalishi g'olibi sifatida Astronomiya institutining katta ilmiy xodimiga aylangan. Ma'lumot berishlariga qaraganda, yaqinda aynan o'zingizning ilmiy ishlaringiz, tadqiqotlaringiz natijasida grant sohibiga aylanibsiz. Keling, mana shu ishlanmalaringiz bilan bizni ham tanishtirib o'ting. Qattiq maishiy chiqindilarni qayta ishlash orqali muqobil yoqilg'ilar olish bo'yicha tadqiqot olib boryapmiz. Chiqindilar o'zi koni zarar, qayta ishlansa katta boylik, ulkan energiya manbai bo'ladi. Shundan kelib chiqib biz chiqindilardan energetik maqsadda foydalanib muqobil yoqilg'i olishni ko'zda tutganmiz. Ushbu qurilmamiz qattiq maishiy chiqindilarni qayta ishlash uchun quyosh qurilmasi deb nomlanadi. Quyosh energiyasini issiqlik energiyasiga aylantirish orqali chiqindilarni qayta ishlash uchun talab etiladigan harorat rejimini ta'minlaydi. Ushbu qurilmamiz chiqindi reaktori deb nomlanadi. Insonlarning kundalik faoliyati natijasida hosil bo'lgan maishiy chiqindilarni shu qurilmaga yuklash orqali kerakli harorat rejimi 55-60 gradusni quyosh energiyasi ta'sirida ta'minlab beradi. Natijada chiqindilar anaerob fermentatsiya yo'lida bijg'iydi. Natijada chiqindi gazi ajralib chiqadi va ajralgan gaz gazni yig'ish uchun mo'ljallangan gazgolderda yig'iladi. Iste'molchiga kundalik ehtiyoji uchun talab etiladigan issiqlik energiyasi yoki elektr energiyasiga aylantirish orqali kundalik ehtiyojini energiya birliklari bilan to'liq ta'minlay oladi. Qashqadaryo viloyatida bir yilda 800 ming tonnadan ortiq chiqindi hosil bo'ladi va ularni Qo'ng'irtog'ga borib ko'miladi. Bu arzon xom ashyo hisoblanadi. Qo'ng'irtog'da shu qurilmani katta variantlarini yaratish orqali yoki o'rnatish orqali aholiga to'g'ridan-to'g'ri elektr energiya ishlab chiqarish mumkin. Arzon va qulay tushadi. Elektr energiyasi yoki boshqa tabiiy yoqilg'ilarni sarflamaymiz. Olmos Qo'ziyev ham bo'lajak olimlardan muqobil energiya manbalari asosidagi kombinatsiyalashgan aqlli tuxum inkubator qurilmasi ustida ishlagan. Loyihani tijoratlashtirish uchun esa 236 million so'm grant mablag'lari yutib olingan. Bizni qiziqtirgan savol esa, xo'sh, ushbu inkubatorning hozirda mavjud boshqa inkubatorlardan afzalligi nimada? Biz bilamiz, viloyatimizga fermerlarga Xitoydan olib kelingan, narxi 10 milliondan ortiq bo'lgan, demak, inkubatorlar foydalanishadi. An'anaviy elektr energiya iste'mol qiladi. Biz ana shu elektr energiyani tejash maqsadida
elektr energiyani ishlatiladi, ventilyatsiyasiga ishlatiladi, ventilyatorni almashtiradi, tuxumlarni demak o'rnini qimirlatib turadi, mana shularni uchun ketadigan elektr energiya sarfi quyosh panellariga haroratni ta'minlashi quyosh kollektorga kunduzgi rejimda ishlaydi. Inkubatsiya tugagan davrlarda ushbu qurilma kavrak, o'zimizni pidana va boshqa dorivor o'simliklarni qisqa muddatda quritib berish vazifasini o'taydi. Universal geriatriya qurilma bir vaqtda o'zi umuman bo'sh turmaydi. Inkubatsiya rejimida inkubator, quritgich, sovutgich vazifalarini o'taydi. Bu qurilmaning ilmiy yangiligi shundan iboratki, meva sabzavotni saqlash jarayonida bir vaqt o'zida ham sovuqlik ishlab chiqaradi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirilyapti, ularni iste'molga chiqarish uchun to'g'ridan-to'g'ri iste'molga chiqarish mumkin. Saqlangan holatda iste'molga chiqarish mumkin. Uni qayta ishlangan holatda iste'molga chiqarish mumkin. Biz o'shani saqlangan holatda va qayta ishlangan holatda iste'molga chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Bu qanday rejimda bo'ladi? Quyosh va issiqlik nasosli qurilmalar asosida ishlaydigan kombinatsiyalashgan sovutish quritish qurilmasini biz yaratganmiz. Quyoshning aktiv isitish qurilmasi bu. Quyosh havo isitgichi, quyosh kollektor deb yuritamiz. Quyosh passiv isitgichi bu. Bundan o'tgan quyosh nuri ichkariga temperaturani oshishni ta'minlab beradi. Shuning hisobida bizga quritish jarayoni uchun kerak bo'ladigan issiqlikni 100% ikkilamchi issiqlik va quyosh energiyasi hisobidan qoplab bera olamiz. Quritish jarayoni uchun ketadigan energiya tejaldimi? Mahsulot bozorga chiqqanda tan narxi qisqaradi. O'zbekiston bo'yicha ham, dunyo bo'yicha ham hozirgi kunda energiyani ishlab chiqarish ancha qimmat hisoblanadi. Sababi organik yoqilg'i zaxiralarimiz qisqarib boryapti. Ekologik jihatdan sof bo'ldimi? Tashqi muhit ta'sirisiz biza quritish jarayonini yo'lga qo'yamiz. Mahsulotning sifati tashqi muhitga quritilganga nisbatan yoki organik yoqilg'ida ishlaydigan quritish qurilmalariga nisbatan ancha sifati yuqori holatda bo'ladi. Buni ishlatishni mobil ko'rinishda keltirganimizning asosiy sababi fermer xo'jaliklarida elektr uzatish tarmoqlari uzoqda joylashgan. Bizga quyosh energiyasi yordamida, fotoelementlar yordamida elektr energiya hosil qilib, to'g'ridan-to'g'ri elektr iste'molini quyosh yordamida yo'lga qo'yganmiz. Cho'l bo'ladimi, tog'li hududlar bo'ladimi? Asosan fermer xo'jaliklarimizda qo'shimcha texnikasi mavjudi bor, qo'shimcha texnikasi mavjudi yo'q. Ularda bog'ni oldiga olib borib qo'yadi, bemalol bundan foydalangan holatda o'zining daromadini boshqa sarmoyasini qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Kelajakda bunday loyihalarni sanoat ko'rinishda, kerak bo'lsa xalqaro ko'rgazmalarga chiqarib, ishlab chiqarish korxonalariga ham joriy qilish harakatlarimiz bor. Mutaxassislarning fikrlariga ko'ra, gap energiya resurslarini asrash va uni barqarorlashtirish haqida ketar ekan, muhandislik yechimini topish va qabul qilish muhim ahamiyat kasb etadi. Albatta, buni teran anglagan yurtboshimiz hamda asos solinayotgan ayni islohotlarga o'z o'rnida olimlar ham labbay deb hissa qo'shishi mamlakat energiya salohiyatini yanada oshiradi.